Din va tanqidiy fikrlashni yo'q qilish har qanday davlat va jamiyatni tanazzulga tortadi. Bugungi ko'rsatuvimizda yurtimizda bo'layotgan ayrim achchiq haqiqatlar haqida so'z yuritamiz. Mustaqillikdan oldin Sovet Ittifoqi tarkibida bo'lgan O'zbekistondagi musulmonlar e'tiqod qilgan dinlari sababli yillar mobaynida turli tazyiqlarga uchrab keldilar. Davlatimiz mustaqillikka erishsa dinimizga yaxshiroq amal qilamiz, yurtboshimiz o'zimizdan, ya'ni musulmonlardan biri bo'ladi, deb o'zini ovutib yurgan xalqimiz mustaqillikdan keyin ham o'zlarining orzu maqsadlariga yeta olmadilar. Mustaqillikning dastlabki yillarida dinga berilgan erkinlik ko'p o'tmay hukumat tomonidan yana siquvga olindi. Ta'kidlash joizki, Karimov boshchiligidagi hukumat boshqaruvi davrida odamlar tanqid qilishni unutdilar. Aniqrog'i tanqid qilishga qo'rqib qoldilar. Xalqning dardi, mamlakatdagi asl holatlar parda ortida qoldirilib, ommaviy axborot vositalari orqali faqat jannat makon yurt haqidagi cho'pchaklar omma ongiga to'xtovsiz singdirib borildi. Sovet hukumati vaqtida erkinliklari poymol bo'lgan xalqni mustaqillikdan keyin ham haq-huquqlar oyoq osti bo'lsa ham, zatu osmonimiz musaffo degan bema'ni tushuncha bilan allalab qo'yildi. So'zda va qog'ozda hammasi go'zal qilib ko'rsatilsa-da, amalda o'zbekistonliklar na diniy va na dunyoviy jihatdan o'z erkinliklaridan to'laqonli foydalana olmadilar. Shunday vaqtlar keldiki, odamlar hatto namoz o'qishlarini ham yashirishga majbur bo'lib qoldilar. 2016-yilda esa sobiq bosh vazir Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston prezidenti etib tayinlandi. Bugun jahon miqyosida yurtimiz haqida so'z ketganda Yangi O'zbekiston iborasi tilga olinmoqda. Yangi hukumatning ilk yillarida bir qancha islohotlar amalga oshirilganini tan olishimiz kerak. Shuningdek, Qur'on musobaqalari, respublika qamoqxonalaridagi ba'zi yengilliklar, jumladan diniy va siyosiy mahbuslarni jismonan va ruhan sindirishga qaratilgan Qoraqalpog'istondagi Jasliq qamoqxonasining faoliyati to'xtatildi. O'z vaqtida arzimas bahonalar bilan uzoq muddatlarga qamab yuborilgan, diniga amal qilmoqchi bo'lgan musulmonlarga nisbatan amnistiya qarorlari chiqarildi. Ammo Qur'on musobaqasiga borgan qorilar musobaqadan so'ng davlat idoralariga chaqirtirilib, yaxshilab so'roq qilindi. Ba'zi bir islohotlar amalga oshirilgan bo'lsa-da, musulmonlarga bo'lgan bosimlar, ayrim hududlardagi maktablarda va bozorlarda ro'mol va soqolga qarshiliklar yana avvalgidek davom etishni boshladi. Sizlarni mana shunaqa ro'mollilarni safi maktabda ko'payib ketishini xohlamayman. Sug'diyona, qachon? Nimadan keldi senga? Vahiy. Qattan vahiy keldi. Tushdimi tepadan vahiy? Uchun hurmatli hokimlar, eshitib o'tiringlar. Birontang ko'zingiz yonida agar majlis qilsang, man bo'lsam, o'sha keyingi o'tirgan ayol kishini ko'rsam, mahallada kimi, o'quvchimi, savdogarmi, jamoatchimi, deputatmi, o'sha ro'molni olib og'ziga tiqib qo'yaman. To'g'ri, oxirgi vaqtlarda yurtimizdagi musulmonlarning e'tirozlari ortib borgach, O'zbekiston hukumati ro'mol va soqolga bo'lgan qarshiliklarni qisman to'xtatishga majbur bo'ldi. Chunki endi xalqning fikrlashi rivojlangan, tanqidiy fikrlar ko'paya boshlagan, musaffo osmonimiz nomli shiorlar endi unchalik ish bermayotgan edi. Ro'mol va soqolga qarshi provokatsiyalarda hukumatni qo'llab-quvvatlagan ba'zi bir din peshvolarimizning harakatlarini ham alohida tilga olish joiz. To'g'ri, yurtimizda islomning rivojlanishini, musulmonlarning erkin dinlariga amal qilishlarini istaydigan, hozirgi vaziyatdan kelib chiqib, qo'llaridan kelganini qilayotgan yaxshi imomlarimiz ham bor. Biz ularni qasd qilganimiz yo'q. Ammo dinini tijorat manbayiga aylantirgan, islomga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi, hukumat tomonidan chiqarilgan har qanday qarorni oqlab beradigan, xalq ichida yaxshi obro'ga ega, ammo xalq va hukumat manfaatlari to'qnash kelganida, amaldorlarning adolatsiz harakatlarini oqlovchi imomlar ham borligini aytib o'tishimiz lozim. Bugun mutlaq 100% boshqa davlatlarda shuni kiyib urf-odat qilgan kiyimlarni bugun ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi ayollarimiz shunday kiyish kerak degan ma'noda hijob degan ma'noda kiyib yuribdi. Ko'rsangiz uni Turkiya yo Eron yo boshqa joy yo Suriya yo Iroq ayollari to'liq shunday shaklda yuradi. Kim aytaradi shu yerda onalar qaysi onamiz qo'liga pirchatka taqdi qolib qoladi?
Qaysi onamiz qop-qora narsani tashab yurdi? Qaysi onamiz qildi shu ishni? Qilmadi-ku buni. Bizning dinimizda ta'lim ibodat o'rnida ko'riladi. Shuning uchun bu allaqachon qilinish kerak bo'lgan masala edi. Bolalarimizni bir xil kiyimga olib kelish. Chunki bunda odob bor. Nizo chiqarish kerak emas. Ba'zi bir narsalarga erkinlik berildi deganimizda fikr qilishga shoshilmang. Yurtimizdagi musulmonlar uchun ignaning teshigicha ochib berilgan dimidrol vazifasini bajarib beruvchi bu erkinliklarning barchasi hukumatning chorasiz qolganligi sababli amalga oshirildi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Ba'zi bir narsalarga ko'z yumilayotgan bo'lsa-da, boshqa tomondan musulmonlarga bo'lgan bosimlar to'xtamayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Qancha-qancha islomga qarshi turli g'oyalarni ko'tarib chiqayotganlarga yoki musulmonlarni mazah qilayotganlarga deyarli chora ko'rilmayotgan bir vaqtda, hatto ma'nosini ham tushunmagan holda eshitgan nashidasi uchun musulmon farzandlari 5 yilga qamalib ketmoqda. Men bir xil payt bilasizmi, anyoda yurgan fohishalar 1000 marta yaxshiroq deb o'ylayman, chem anyoda o'ram olgan, o'zidan sponi yasab olgan. Anaqa bilan aksent bilan mashalloh, mashalloh deb qo'yishadi. Ey xudo. Alhamdulillah deb qo'yishadi. L qilib. Islomdan bir og'iz nasihat qilishning jarima miqdori 15 million so'mni tashkil qilsa, yoshlarimizning ongini zaharlayotgan san'atkorlarning sharmandali chiqishlari uchun berilgan jazo faqatgina vaqtinchalik tanbih berishdan iborat bo'lib qolmoqda. O'zbek konsert tarmoqdagi tanqidlarga qo'shilgan holda kanizaning to'yida ashula aytgan videosini axloqsizlik deb malakaladi. Kengash a'zolari bir ovoz bilan o'sha litsenziyasini mahrum qolish to'g'risida qaror qabul qilishgan. Ogohlantirilib, bir oy ichida shu tartibga tushsin, odobga tushsin degan narsani aytishdi. Yana bir misol sifatida telefon orqali tanishiga taqiqlangan video lavha yuborganligi uchun terrorizmda ayblanib 5 yil qamoq jazosiga hukm qilingan D. Jumayeva ismli 4-kursda tahsil olib kelayotgan talaba qizni olsak. Sud jarayonida hatto qoralovchi, ya'ni prokuror ham sudyadan jazoni yengillatishini iltimos qilgan. Ammo boshqa yoshlarga o'rnak bo'lishligi uchun qolaversa musulmonlar orasida qo'rquv uyg'otish maqsadida ham janob sudya oliy ma'lumotli bo'lishiga bir baxya qolgan, jamiyat uchun foydali kadr, bir oilaga guldek kelin bo'lish kutilayotgan muslima qizni ayab o'tirmadi. Endi asosiysi shu 18 yoshli qizga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bo'yicha 4 oy 3 oylik jazo belgilanish haqida gapirsak, tushunib yetibdi aybini va eng qizig'i u bola vaqtida uni sodir qilyapti, 17 yoshda. 5 yildan oshiq jazo berib yuborganda prokuratura o'zi norozi bo'lib bundan, yo'q, og'ir jazo berib yuborilgan degan ma'noda o'zi protest beryapti. Ey, baraka topkurlar. Bilasizmi nima? G'alati tomoni shundaki, masalan, mana prezidentimiz tashabbusi bilan Mehr 1, Mehr 2 degan bir Mehr 3 mushtaq operatsiyalar amalga oshirildi-da, hatto Suriyada borib, shu yerda shu terroristik harakatlarda qatnashib yurganlarni ayol kishilar, ya'ni ayollar shularni yoki shunaqa erlari bo'lsa o'shalar turmush o'rtoqlari to'g'ridan Suriyada yurganlarni o'zi qaytarib olib kelib, kechirilib, ularga to'liq jamiyatga moslashib ketish uchun sharoit qilib berildi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi shu ishlar qilindi-da. Hali bu qiz yerga borgani yo'q, men shunga men tushunmayapman. Ushbu voqea ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilikning noroziliklariga sabab bo'lganidan so'ng, aholini tinchlantirish uchun Toshkent shahar sudining har bir inson qonun oldida tengdir, deya bergan izohlari esa aslida safsatadan boshqa narsa emas. Fikrimizning isbot sifatida D. Jumayeva bilan tengdosh bo'lgan boshqa qizlarga o'qilgan hukmlarga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Toshkent shahar Olmazor tumani Farobiy ko'chasida joylashgan Nihol tungi klubida 2 yigitni pichoqlagan 19 yoshli qizga 5 yilga ozodlikni cheklash, ya'ni uy qamog'i jazosi berildi. Namangan viloyati Mingbuloq tumanidagi tungi klubda fohishalik bilan shug'ullangan 4 qiz qo'lga olinib, ularga pand nasihat qilinib, Abdulla Qodiringning O'tgan kunlar kitobi sovg'a qilingan. Bu ish hatto sudgacha yetib bormagan. Ming afsuski, bugungi kunda korrupsiya, fohishaxonalar ochish, tovlamachilik, xalq pulini o'zlashtirish va jamiyatga katta zarar yetkazayotgan boshqa jinoyatlar bilan shug'ullanayotganlarga nisbatan yengil jazolar berilib, islom va uning ahkomlarini o'rganish, ularga amal qilishga intilayotgan shaxslarga arzimagan sabablar bahonasi bilan qattiq qo'l jazolar berilishi tez-tez uchrab turibdi. Söz, fikr erkinligi, inson haq-huquqlari ustuvor jamiyat deya baralla bong urilayotgan O'zbekistonda musulmonlarga nisbatan olib borilayotgan siyosatga ba'zan tushunmay qolasan.
Shu o'rinda yoshlarga diniy ta'lim berish masalasiga ham alohida to'xtalib o'tish lozim. O'zbekistonda davlat tomonidan tashkil etilgan diniy ta'lim beradigan o'quv muassasalari bor. Lekin ularning soni o'qishni xohlovchilarga nisbatan juda kam. Mustaqil diniy ta'lim beradiganlarning faoliyati esa qonunan jinoiy javobgarlikka tortiladi. Shu bois o'z farzandlarining Qur'on o'qishini, o'z diniga amal qilishini xohlagan ota-onalar farzandlarini Turkiya, Misr, Saudiya Arabistoni kabi davlatlarga yuborishga majbur bo'lmoqdalar. Ammo O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 15 mart kuni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi va jinoyat kodeksiga bolani xorijda nazoratsiz qoldirganlik uchun jazo choralarini belgilovchi o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi farmoni musulmonlar uchun yana bir zarba bo'ldi. Jinoyat kodeksiga kiritilgan qo'shimchaga ko'ra, bolani boshqa davlatda nazoratsiz qoldirgan ota-onalar 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin. Agar bu jinoyat og'irlashtiruvchi holatlarda sodir etilsa, uni sodir etgan shaxs 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin. Axir asosiy qismi musulmon bo'lgan davlatda musulmonlarning haq-huquqlari ustuvor bo'lishi kerak emasmi? Qachongacha islom va musulmonlarga qarshi turli bosimlar davom etadi? Yurtimizda islomning rivojlanishiga to'sqinlik qilayotganlarga Allohning mana bu oyatini eslatamiz. Ular Allohning nuri bo'lgan islomni og'izlari, ya'ni gaplari va qilgan ishlari bilan o'chirmoqchi bo'ladilar. Alloh esa garchi kofirlar yomon ko'rsalarda o'z nurini komil qilishni, ya'ni har tarafga yoyishni istaydi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek, Allohning diniga to'sqinlik qilmoqchi bo'lganlar ham albatta bir kun kelib o'lim sharbatini totadilar va o'zlari qarshi chiqqan buyuk Allohning oldida barcha qilgan ishlari uchun birma-bir hisob beradilar. Albatta Alloh buyuk va azobi qattiq bo'lgan zotdir.